Onasini emsin demayman, ishim o'xshamayapti. Bu nima ish qilyapti a bu? Ushladimmi? Menga qarang, qo'shni. Siz nima ish qilyapsiz har kuni? Ish narsa, siz xo'p deb indamay qo'yavering. Qarang, qarang, qanaqadir levi ishlab o'tgan bo'lsa ayting, birgalikda qilamiz. Hech narsa bo'lgan yo'q. Mana olib qo'yingda, astagina jim bo'lib qo'ying. Yo, to'xtang, to'xtang. Nima tashlayapsiz? Mana shunday ongdan og'zingizga mahkam bo'l. Brend Rose'da shim bormi, futbolka bormi, hamma narsa 89 ming so'mdan. Tushunyapsizmi? Mana shu 89 ming so'mdan. Ha, faqat hech kimga aytmang, pastroq gapiring. Kiyim magazin ochyapman. Arzon narsa akib turishyapti, sotaman qimmat qilib. Faqat hech kimga aytmang, tushundingizmi? Og'zingizga mahkam bo'l. Reklamani biri bo'ldi-yu.